O'sha kunlik murojaatingiz bilan keldik, opa. Ijtimoiy tarmoqqa qo'yganingiz bilan. Va masalan, siz bilan o'tgan safar gaplashuvdik. Gaplashuvdik. Bu xudo xolasa 2024-2026-yil dasturiga tushgan bu mahalla. 404-sonli dasturda bor. Sizga hozir biz birdaniga suv olib kela olmaymiz. Loyihalar hammasi ishlab chiqilyapti. Endi kimdir quruvchi yutgandan keyin xudo xolasa mahallaga suv keladi. Vada kanaldan keluvdik. Opaning murojaati bo'yicha. Mahallalarda suv yo'q necha yildan beri xabarimiz bor. Prezidentimizning 404-sonli qarori chiqqan. O'sha qarorga 10 mahalla tushgan Bo'ka tumanidan. Bittasi mana shu Cho'lobod. Cho'lobodda Terak ko'chasi, Bog'i Eram, Olmasovul, Ishmat ota, Noyob ota degan ko'chalar bor. Shu ko'chalar tushgan dasturga. Bu ko'cha ham tushgan 404-ga. Terak ko'chasi. O'sha qurilish asosida ish bo'ladi, keyin foydalanishga va kanalga topshiriladi. Hozirgi kunda bu joylar vodokanal balansiga kirmaydi. Shunga bu opa nima qilgan ekan ijtimoiy tarmoqda. Xabarlaring bo'lsa, oxirgi yillarda ichimlik suv qurilishlari bo'yicha juda katta qurilishlar olib borilyapti. O'tgan yili eshitgan bo'lsalaring, prezidentimiz qarori 408-sonli qarori bo'yicha tumanda 25 mahallada ichimlik suv inshootlari, tarmoqlari qurib, foydalanishga topshirildi. Tumanimizda ta'minlanganlik 60% edi, 59% edi. Bu 408 asrdan keyin 70%dan oshdik. Xudo xolasa mana yana bir 10 mahalla 404-sonli qaroriga tushgan dasturga. Bu ham qurilishlar tugatsa 90%dan oshamiz xudo xolasa. Juda katta qurilishlari bo'lyapti oxirgi yillarda. Yo'q, u pul ajratilinadi, u narsa hammasi bo'ladi. Faqat etap-metap bo'yapti opa. Sizlar shuni bir narsani to'g'ri tushuninglar. Ani suv olib keldi degani tars aytib 40 ta 30 ta bola bilan olib kelib mahallaga yotqizib ketilmaydi. Etap-metap qilinyapti. Muhtaram prezidentimizning 404-chi qarori sonlarida 10 ta og'ir mahalla bor, o'shaning ichida bor ko'chalar. Faqat o'zingizlar ozgina sabr qilsanglar, xudo xolasa mahallalarga hammasiga suv yotqiziladi. Men Hoshima Gulbahor Bo'ka tuman Cho'lobod Mufet 206-uyda yashayman. Suv masalasini ijtimoiy tarmoqqa joylashtirgandim. Mana suv ta'minot anqasini kelishib menga tushuntirishlari berishdi. 2024-2026 yil dasturga kiritilgan ekan. Shular bilan tanishtirishdi. Ma'lum hamma ma'lumotga ega bo'ldim. Rahmat.